Original Mexanik seriali Garaj afsonalari taqdim etadi. Eshigi yopilmaydi deyishadi. Ustimdan kulishadi. Lekin shahar xavf ostida qolsa, faqat men yordam bera olaman. Anavi Gentra, u pastga qulab tushyapti. Ulgurishim kerak. Tizim ishga tushirilsin. Reaktiv rejim yoqilsin. Ushlanib tur, men kelyapman. Trosni mahkam tishla. Hozir seni tortib olaman. Meni kichkina deyishgan edi. Mana mening haqiqiy kuchim. To'xta! Tepadan katta tosh tushyapti. Qochish kerak. Hammasi joyidami? Endi esa men ketishim kerak. Bu ser bo'lib qoladi. Ertaga yana o'sha eshigi yopilmaydigan Damas bo'lib bozorda yuraman.